Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, qadrli teletomoshabinlar. Barchangizga kirib kelgan hayit ayyomi muborak bo'lsin deymiz. Va bugun biz qurbon hayitida bajariladigan amallar, qilish vojib bo'lgan ishlar haqida suhbatlashish niyatidamiz. Bizning bugungi suhbatdoshimiz Navo jomi masjidi imom noibi Quvondiq Xo'jayorov bo'ladilar. Bugun biz ular bilan birgalikda qurbon hayitiga oid bo'lgan masalalarni sizlarga yetkazmoqlikni niyat qildik. Domla avvalambor sizni xush ko'rdik. Endi dastlab sizni ham bugungi qurbon hayiti bilan muborakbod etamiz va savollar bilan murojaat qilishni boshlasak. Zero bilamizki, qurbon hayitini biz har yili nishonlaymiz, har yili yurtimizda keng bayram qilamiz. Ammo shunday bo'lsa-da, hamyurtlarimiz orasida qurbon hayiti bilan bog'liq bo'lgan bir qancha savollar bor. Va bu savollar har yili o'z javobini topsa-da, ammo bu bayram yilda bir marotaba nishonlanganligi uchun ko'pchilikning yoddan ko'tarilib qoladi. Ya'ni unda qilinadigan amallar qanday bo'ladi, nima vojib bu, nima vojib emas, farz amallar qanday, sunnat amallar qanday, shular haqida bugun suhbatlashib olsak va ilk savolim shundan iboratki, qurbon hayit haqidagi oyatlar va hadislar haqida bizga so'zlab bersangiz. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Avvalambor barcha yurtdoshlarimizni mana shu hayit bayrami bilan, Eidul Azho bo'lgan qurbonlik bayrami bilan muborakbod etib qolamiz. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni sog'likda, salomatlikda, ofiyatda mana shunday xursandchiliklarga yetkazganligi uchun ham beadad hamd va sanolar aytamiz. Albatta, qurbonlik nihoyatda ulug' moliyaviy ibodatlardan hisoblanadi. Bu haqda Alloh subhanahu va taolo o'zini kalomida shunday marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Fasolli li robbika wanhar. Sadaqallohul azim. Ya'ni bas namoz o'qing Robbingiz uchun va qurbonlik qiling deb mufassirlarimiz ma'no beradilar. Biz shunga ma'noga ko'ra ulamolarimiz ushbu oyatdan imkoni bor insonlar, qodir bo'lgan insonlar qurbonlik qilishligi kerak bo'ladi deydilar. Endi qurbonlik haqida yana ham soddaroq yondashadigan bo'lsak, qurbonlik o'zi asl lug'atidan olib qaralganda o'sha Allohga yaqinlashish uchun qilinadigan ibodatga aytiladi. Ya'ni qurbonlik so'yishdan maqsad banda o'sha Allohning roziligini topishlik uchun Alloh yo'lida bir ehson qilishlik ma'nosida bir yaxshilik qilish, kambag'allarga, beva beshoralarga uni taomlantirish ma'nosida mana shu fazilatni, amalni qilishlikka dinimizda buyruq bor. Aynan Alloh subhanahu va taolo o'zini kalomida ushbu oyatni nozil qilgan. Va janob payg'ambar alayhi salom o'zlarining hadis muboraklarida shunday marhamat qiladilarki, Anil Husayn ibn Ali roziyallohu anhu qala anna Rasululloh sallallohu alayhi va sallam man dhuha tayyibatan biha nafsuhu muhtasiban li udhiyatihi kanat lahu hijaban minan nar. Ya'ni Husayn ibn Ali roziyallohu anhu janob payg'ambar alayhi salomdan rivoyat qilgan ushbu hadisda Imom Tabaroniy rivoyati payg'ambar alayhi salom marhamat qilib aytadilarki, kimki savob umidida xursand bo'lgan holatda qurbonlikni qiladigan bo'lsa, u o'sha qurbonlik qilishligi o'sha kishi uchun do'zaxdan parda bo'ladi. Ya'ni do'zaxni to'sadi dedilar. Ya'ni har bitta inson savob umidida qurbonlik qiladigan bo'lsa, demak, o'sha qilgan amali o'sha inson uchun erta qiyomatda do'zaxdan to'silishligiga sabab bo'lar ekan. Undan tashqari ham juda ko'p hadislar keltirilgan, xususan janob payg'ambar alayhissalom har bir insonni qiladigan qurbonligi uchun uni hattoki qoni oqayotgan paytda, ya'ni Fatima roziyallohu anhoga nisbatan janob payg'ambar alayhissalom aytadilarki, ey Fatima deb janob Fatima onamizni ogohlantirib aytadilarki, qurbonlik qilayotganda kelib guvohi bo'lib turing, yonlarida turingki, zeroki o'sha so'yilganda qoni tushishidan oldin Alloh sizni gunohlaringizni kechirib yuboradi dedilar. Endi qurbonlikda uni
go'shtidan yoki qonidan yoki junidan Alloh taolaga hech qanaqa manfaat yo'q. Allohga yetib bormaydi. Ammo insonni o'sha yaxshi niyat bilan, ixlos bilan Alloh roziligini xohlagan holatda qiladigan mana shu birgina amali bilan erta qiyomatda banda demak jannatga kirishligi mumkin ekan. Allohga yaqinlashib, demak jannatga kirish imkoniyati bo'lar ekan qodir insonlar uchun. Rahmat domla javoblar uchun. Endi navbatdagi savol. Bilamizki, qurbon hayitida ko'pchilik insonlar o'zlari bilgan amallarni, o'zlari bilgan bir yumushlarni, ishlarni bajarishadi. Ammo mana shu qurbon hayitida qilinishi lozim bo'lgan amallar qaysi? Nimalar mumkin u, nimalar mumkin emas? Biz bugun qurbon hayitida yo'l qo'yilayotgan xatolarimiz, kamchiliklarimiz nimadan iborat? Endi bu qurbonlik bayrami mo'min musulmonlar uchun juda katta bir bayram sifatida qadrlanadi dinimizda, muqaddas ta'limotimizda. Bu haqda janob payg'ambar alayhissalom aytadilarki, qurbonlik kuni dedi. Alloh taologa eng mahbub amal bandalarning o'sha kunda qiladigan qurbonligi, o'sha kungi namozdan keyin qurbonligini, o'sha so'yadigan molini, qo'yini shu qonini oqizishligidan ko'ra mahbubroq amal yo'q dedilar. Ya'ni Alloh taologa eng yoqadigan, eng mahbub keladigan, bandani Alloh bilan yaqinlashtiradigan va bandaga jannatga kirishlikni vojib qiladigan va do'zaxdan parda bo'ladigan amal bu, demak, o'sha kuni inson qodir bo'lgan inson albatta o'sha namozdan keyin, o'sha kungi hayit namozidan keyin qurbonlik qilishdan ko'ra yaxshi amal yo'q ekan bandaga. Demak, bugungi kunda, bugungi holatda biroz namozlarimiz uzrli holati bo'lganligi uchun quyosh chiqish vaqti bilan bizni shahar sharoitimizda, bizni viloyatimizda 5:35, 5:40 dan to 6:00 bo'lgan vaqtda o'sha vaqtda so'yib, demak, zuho namozini o'qigandan keyin so'yishlik eng afzal vaqt hisoblanar ekan. Endi so'ygandan keyin uni asta egalariga yetkazishlik chiroyli amal. Qanday qilib? Ba'zi ulamolarimiz aytadiki, uni go'shtlarini uchga taqsimlagan afzal. Bu urfga kirgan bizni sharoitimizda. Bir qismini o'zida qoldirib, bir qismini ziyofat qilib yedirib, bir qismini kambag'allarga, muhtojlarga beriladi. Aslida qurbonlikdan ziyofat qilish kerak degan tushuncha bo'lish kerak emas. Chunki qurbonlik bu Allohning roziligini xohlab qo'y yoki mol yoki tuya so'yishlik ibodati bo'ladigan bo'lsa, endi bugungi kunda, bugungi pandemiya bo'lgan bir sharoitda ziyofat qilishlik, odamlarni yig'ishlikdan ko'ra o'shani so'ygandan keyin endi tarqatib bergani ma'qul ekan. Qodir inson bo'lsa, sharoiti yaxshi bo'ladigan bo'lsa, imkoniyati bo'ladigan bo'lsa, o'ziga to'q oila bo'ladigan bo'lsa, janob payg'ambar alayhissalom aytadilarki, o'ziga to'q bo'lgan oila agar nisob ketadigan darajada imkoniyati bo'ladigan bo'lsa, u kishi qurbonlik qilishligi vojib endi. Ya'ni qilmasa gunohkor bo'ladi. Ammo nisobga yetadigan darajada imkoniyat bo'lmasa, bugungi kunda alhamdulillah juda ko'pchiligimizni imkoniyatimiz yetadi, ko'pchiligimizni. Chunki bizning dinimiz, bizning shariatimiz shunaqa kengchilik berganki, hatto o'sha bitta molni 7 kishigacha kelishgan holatda aka-ukalar yoki qarindoshlar yoki qo'ni-qo'shnilar birgalikda pul tashlashib qurbonlik qilsa bo'lar ekan. Misol uchun 1 milliondan tashlasa ham 7 kishi 7 millionga mol olish mumkin. Endi o'shani taqsimlaganda teng taqsimlash kerak ekan. Kiloma kilo qilib, sababi birini haqqi biriga o'tib qolmasligi kerak ekan. Hammasini chiroyli taqsimlagandan keyin endi o'sha olgan egalari o'zlari xohlasa sarf qiladilar, xohlasa beradilar, xohlasa demak o'zlari demak iste'mol qilishligi kuzatiladigan bir holat, mahbub amallardan. Endi o'shani bitta e'tibor qiladigan tarafimiz bugungi kunda qurbonlik kunlarida biz e'tibor qiladigan bo'lsak, qurbonlikka boramiz yoki undan keyingi qurbonliklarga boriladi, natijada 5ta, 6ta, 8ta, 10tagacha bo'lib qoladi ba'zi holatlarda. Endi mana shu holatda qorni to'q insonlarni o'sha yerga borishligi durust emas. Ya'ni qurbonlik qiladigan insonlarni diqqatiga qaratib aytishimiz mumkinki, qurbonlik qildingizmi, ochlarni to'ydiring endi.
Fakat tog'larni mahallangizda ko'zga ko'ringan tog'larni chaqirmasdan, balki mahallada chekka-chekka joylarida muhtojlar bor, beva beshoralar bor, yetimlar bor, kela olmaydi beshoralar. Uni o'sha nazardan chetda qolib ketadi. Aynan o'sha insonlarga qurbonlik go'shtidan bersa qanday ham bir chiroyli odat. Bir inson deylikni qo'shnisi yoki mahalladagi inson bir haftada bir kilo go'sht olib yeyolmaydiganlar bor. Yoyinki bir oyda bir kilo go'sht olib yeyolmaydiganlar ham bor bugungi kunda. O'shani puliga, chunki go'sht qimmat, sharoit og'ir bo'lganlar o'shani puliga non olishyapti, boshqa ro'zg'orga kerakli bo'ladigan narsalar olishyapti. O'shanda insonga qani bir 3 kilodan yoki 4 kilo yoki 5 kilodan bersangiz qanday ham xursand bo'ladi. Nihoyat darajada xursand bo'ladi. Ana shunday amallarni qilishlik endi juda ham afzal bo'lar ekan. Qorni to'qlarga berishgan bergandan ko'ra, chunki janob payg'ambar alayhissalom aytadilarki, o'sha dasturxonda deydi, qorni to'q insonlarni yeb ovqat yeyishligidan ko'ra yomon narsa yo'q dedilar. Hatto fiqh kitoblarimizda keltiriladiki, to'q turgan holatda yana ustiga taom yeyishlik harom deyiladi. Mana shu nuqtai nazardan payg'ambar alayhissalom aytadilarki, kambag'allar, nochorlar, beva bechoralar, yetimlar to'yg'iziladigan, taomlantiradigan taom beriladigan dasturxondan ko'ra yaxshi taom dasturxon yo'q dedilar. Shu ma'nodan kelib chiqib, qurbonlik qiladigan vatandoshlarimizga, yurtdoshlarimizga aytishimiz mumkinki, o'sha qurbonlik qilgandan keyin mayli agar o'zlari qiyin bir holatda bo'ladigan bo'lsa, ser farzand bo'lib, oilasi juda katta bo'ladigan bo'lsa, bermasa ham bo'ladi. O'zini aka-ukalariga deylik 1 kilodan yoki 2 kilodan tarqatsa, o'zlaridan ortmaydi. Ammo o'ziga to'q oila bo'ladigan bo'lsa, albatta o'sha mahalladagi qiynalgan oilalarga, ayniqsa bugungi kunda, bugungi pandemiya sharoitida ularga yetkazib berilsa, nur ustiga a'lo nur bo'lar ekan. Albatta shu narsaga e'tibor berishligimiz fazilatli amallardan biri hisoblanadi. Rahmat domla, albatta berayotgan javoblaringiz bizni teletomoshabinlarimizni qurbon hayiti borasidagi undagi qilinayotgan amallar borasidagi savollariga munosib javob bo'lyapti. Endi bilamizki, ayniqsa o'zimizning O'zbekistonimizda ko'pchilik joylarda ham bor albatta hayit kunlari, xoh qurbon hayiti bo'lsin, xoh Ramazon hayiti bo'lsin, vafot etgan insonlarning xonadonlariga to'planish, bayramni bir azaga aylantirish holatlari ham juda ham ko'pchilik kuzatganmiz, ko'rganmiz, guvohi bo'lganmiz. Ana shu borada fikrlaringiz. Mamlakatimizda bu qurbonlik va Ramazon hayit bayramlari rasman bayram qilib xalqimizga chiroyli e'lon qilinib berilgan muhtaram yurtboshimiz tarafidan. Bu narsa musulmonlar olamida, bizi muqaddas dinimizda juda katta xursandchilik. Aynan biz eslaymiz o'sha ota-bobolarimiz misolidagi hayit bayramlarida, u Ramazon hayiti bo'lsin, u qurbonlik hayiti bo'lsin, ushbu hayit kunlarida bizi tarixda shunaqa bir xursandchiliklar bilan qolganki, o'sha narsa bo'lishki, qaysi ma'nodaki ko'tarinki bayramona kayfiyat bo'lish kerak. O'sha bayram kelganda demak, oilamizga, farzandlarimizga o'sha xursandchilikni bildirishimiz kerak endi. Demak, namozdan keyin shirinliklar bilan, bu sunnat amal hisoblanadi. Janob payg'ambar alayhissalom alohida bayram qilganlar, musulmonlarga nisbatan, ummatlarga nisbatan aytganlarki, mana sizlarga o'sha yahudiylarni bayramlaridan ko'ra sizlarga chiroyli bayram. Mana shuni xohlagancha bayram qilinglar deganlar. Mana shu bayramda bir yilda o'zi ikki marotaba bo'ladigan bo'lsa, demak, mu'min musulmonlar aynan mana shu bayramni alohida tayyorgarlik bilan, alohida xursandchilik bilan oilasini bag'rida juda bir chiroyli o'tkazilsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Aynan dinimizni ko'rsatilgan andozaga muvofiq ravishda bo'ladi. Endi bu kunlarni ba'zi holatlarda ko'ramiz, eshitamiz, ba'zida dilimiz xira bo'ladi. Ta'ziyaxonliklar, qanaqadir aynan o'sha kunga to'g'irlab qabristonga borishlar yoki bir qachonlardir o'tgan, unga o'tganiga 2 oy bo'lgandir, 3 oy bo'lgandir o'tgan qarindoshini aynan mana shu hayit kunlari borib yo'qlashlik, bu biroz ko'nglimizni xira qiladigan holat, chunki bu bayramni bayramona kayfiyatda, ya'ni ta'ziyaga aylantirish kerak emas.
Bayramni alohida chiroyli bayram qilish kerak. Yoshlarni o'sha ruhda tarbiyalasak inshaalloh dinni muqaddasligini bizi dinimizda aynan bayram mana shu bayramlarga qanaqa e'tibor qilinishligini beradigan bo'lsa o'sha qurbonlikdan keladigan go'shtlarni hali yuqorida aytib o'tganimizdek kambag'allarni oilalariga yetib boradigan bo'lsa buni bilan endi ta'ziyani o'rtasida juda katta farq bor. Shuning uchun afzaliyat jihatdan albatta bu kunda bayramona kayfiyat bilan nihoyatda xursandchilik bilan o'tkazish kerak. Chunki hadisda ham xuddi shunday. Janob payg'ambar alayhisalom aytayaptilar. Kimki xursand bo'lgan holatda mamnuniyat bilan Allohning rizoligini xohlagan holatda qurbonlik qiladigan bo'lsa va hadiyalashadigan bo'lsa, o'sha insonlarning qalbiga xursandchilik ulashadigan bo'lsa, do'zaxga parda bo'ladi dedilar. Endi do'zaxdan saqlanish bilan birgalikda dinimizni bir chiroyli urf-odatlari tiriltirilish holatlari bo'ladi. Ya'ni janob payg'ambar alayhisalom aytadilarki, kim meni sunnatimda bitta xonadonda tiriltiradigan bo'lsa, o'ziga jannatni vojib qilibdi dedilar. Shu nuqtai nazardan muhtaram yurtdoshlarimizga nisbatan aytamizki, bayramni albatta bayramona kayfiyatda o'tkazish kerak. Aynan bizi yurtimizda, mamlakatimizda muhtaram yurtboshimiz tarafidan bu kunlarni dam olish kunlari qilib qo'yibdi endi. O'sha dam olish kunlarini juda maroqli o'tkazish kerak. Juda chiroyli tarzda xursandchilik bilan o'tkazilsa, maqsadga muvofiq bo'ladi endi inshaalloh. Albatta domla, sizdan olayotgan javoblarimiz bizning qurbon hayiti borasidagi savollarimizga ochiq, oydin, aniqlik kiritib boryapti. Va yana muxlislarimiz tomonidan ham shunday savollar kelganki va shu bilan bir qatorda hamyurtlarimiz orasida ham bu savol ko'plab uchraydi. Ya'ni kimlarning qurbonligi qabul bo'lmaydi? Ha, bu juda ajoyib savol bo'ldi. Mana bu holatda kimlarni qurbonligi qabul bo'lmaydi deganda o'ta muhtoj insonlar bo'la turib, ayniqsa zimmasida katta qarzlari bo'ladigan bo'lsa, birovlarning haqlari bo'la turib, o'sha qarzni berishga imkon bo'lgan bir holatda qarzni bermasdan endi qurbonlik qilishlik yaxshi emas deydi ulamolarimiz, hatto makruh deydi, yomon ko'rilgan deydi. O'sha holata, o'sha nuqtai nazardan katta ehtimol bilan nima ehtimol qilinadiki, aynan o'sha insonlarni qurbonligi qabul bo'lmay qolishligi ehtimoli katta. Negaki, qarzdor inson qodir bo'la turib, qarzni egasiga qaytarmasligi uni haqqiga zulm deyiladi. Uni haqqiga zulm qilganlik bo'ladi. Demak, uni haqqiga zulm qilgandan keyin unga azor bergan bo'ladi. Janob payg'ambar alayhisalom aytadilar: "Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi va yadihi." Haqiqiy mu'min musulmon kishi boshqalarga tilidan ham, qo'lidan ham azor bermaydi dedi. Demak, boshqalarga azor berishlik bilan bo'ladigan bo'lsa, uni qabul bo'lishligi shubha ostida qoladi o'z-o'zidan. Shunday ekan, bunga qodir bo'lgan insonlar, ya'ni bizi shariatimizda aynan boylarga vojib bo'ladi. Qanaqa? O'ziga to'q bo'lib, nisobga yetadigan puli bo'lsa, ular qilmasligi, qurbonlik qilmasligi nihoyatda nima deydi? Iqob bilan. Hatto janob payg'ambar alayhisalom aytadilar, qurbonlik qilishga qodir bo'la turib, qurbonlik qilmaganlar bizni namozgohlarimizga kelmasin dedilar. Ya'ni qurbonlik qilishga qodir bo'lib, uni qurbonlik qilmaslik juda insonni qattiq gunohkor bo'lishiga sabab bo'ladi. Endi boylarga vojib bo'ladigan bo'lsa, kambag'allarga demak, sunnat bo'ladi. Ya'ni janob payg'ambar alayhissalom faqir inson edilar. Payg'ambar alayhissalom al-faqru faqri dedilar. Faqirlik bu meni faqrim, faxrlanaman faqirligim bilan dedilar. Endi o'sha holatda ham janob payg'ambar alayhissalom o'sha Oysha onamizdan keladi sirat darslarida. Oysha onamiz aytadilarki, hatto haftalab biz qozonimiz qaynamagan paytlar bo'lgan. O'sha yeyish, iydigan narsani yo'qligini, hatto 10 kunlab, 20 kunlab ba'zi rivoyatlarda oila bizi qozonimiz qaynab nima qilmagan, Rasululloh bir to'yib ovqatlanmagan deyiladi. Ana shunday bo'lsa ham janob payg'ambar alayhissalom qurbonlik kelganda juda alohida xursand bo'lib, hatto bitta emas, ikkitalab qo'y so'yganlar. Ya'ni bittasini mendan, ya'ni Alloh taologa shunday duo qilib, mendan va meni oilamdan qabul qilgan. Muhammad va uni ahlidan, ahliyalaridan qabul qilgan va ikkinchisini mendan va ummatlarimdan qabul qilgan deb payg'ambar alayhissalom duo qilganlar.
o'sha nuqtai nazardan albatta demak mana shu narsalarga e'tibor bersak juda ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Ko'pchilik orasida yana shunday fikr borki, inson qurbi yetgan hayvoni bilan qurbonlik qilsa bo'ladi. Bu qay darajada to'g'ri fikr? Qanday hayvonlar aslida qurbonlik qilinadi-yu, qandaylariga mumkin emas? Endi qurbonlik qilinadigan hayvonlarga to'xtaladigan bo'lsak, birinchi o'sha qo'y qurbonlik qilishga yaroqli hisoblanadi. Qo'y, echki o'sha 1 yoshdan oshgan bo'lishligi kerak. Fiqh kitoblarimizda keltiriladiki, 6 oydan oshgan bo'lsa ham, agar semiz to'la bo'ladigan bo'lsa, ko'rinishdan o'sha xuddi 1 yoshga yetgandek bo'ladigan bo'lsa, o'shalarni ham qurbonlik qilish durust deyiladi. Endi nimalarga e'tibor berishlik kerak? O'sha qurbonlik qilinadigan mol bo'lsin, qo'y bo'lsin, asosan 3 toifa. Tuyalardan imkoni borlar, tuyani demak qurbonlik qilgani afzal. Buni tuyani yoki kengisi mol ikkalasini 7 kishigacha inson demak qurbonlik qilishi mumkin. Yoki 5 kishi yo 4 kishi yo endi ko'pi eng ko'p qismi 7 kishigacha. Yoki 1 kishi bitta xonadondan bitta tuyani yoki qora molni so'yib o'sha xonadonda 7 kishini hisobidan deb niyat qilib qurbonlik qilsa ham durust bo'ladi. Ammo qo'yni yoki echkini 2 kishi kelishgan holatda qurbonlik qilsa durust bo'lmaydi endi. Endi o'sha qurbonlik qilinadigan hayvonlar qanday bo'lishi kerak? Juda ham nima deydi? Semiz bo'lsa, ya'ni chiroyli, istarali bo'ladigan bo'lsa, a'zolarini 3dan 1 ketib qolmagan bo'lsa, agar 3dan 1 ketib qoladigan bo'lsa qurbonlikka yaramaydi. O'sha ma'noda faqihlarimiz, ulamolarimiz aytadiki, qurbonlik qilinayotganda yaxshirog'ini qurbonlik qilishga harakat qilinglar. Chunki erta qiyomatda o'sha qurbonliklar o'zini qurbonlik qilgan egalarini, sohiblarini Allohning huzurida shafoat qiladi. Hattoki mahshargohga borguncha ulov bo'ladi deb keltiriladi dinimizda. Va janob payg'ambar alayhisalom aytadilarki, qurbonlik qilinadigan molni har bitta tomadigan, har bitta hattoki yungidan ham ajr bordir, hasana bordir dedilar. Sahobalar, ya Rasululloh, qurbonlik haqida nima deysiz deganlarda janob payg'ambar alayhisalom, qurbonlik shunday narsaki, bandani Allohga yaqin qilish bilan birgalikda uni har bitta tukidan, har bitta yungidan, har bitta deylik a'zosidan bandaga juda katta foydasi bo'ladi, juda katta hasanotlar bo'ladi deb janob payg'ambar alayhisalom marhamat qiladilar. Qurbonlik qilish mumkin bo'lmagan hayvonlar ham bor. Masalan, kimlardir xo'roz so'yib qurbonlik qilishmoqchi bo'ladi, yoki bo'lmasam tovuq so'yib qurbonlik qilishmoqchi bo'ladi, o'rdak, g'oz, shu kabilarni ham so'yib qurbonlik qilsa bo'ladi degan fikrlar ham bor-da. Bu fikrlar qanchalik to'g'ri? Qurbonlik borasida tovuq, xo'roz, kurka yo shunga o'xshagan holatlar endi bo'lmaydi, qurbonlikka yaramaydi. Endi bugungi kunda bizda, bizning sharoitimizda bizni so'yadigan qo'ylarimiz 30 kilo, 40 kilo, undan ham ziyoda qo'ylar bor. Endi oson emas haqiqatda. Boshqa ba'zi davlatlarga e'tibor qilinadigan bo'lsa, o'sha 10 kilolik, 15 kilolik qo'ylar bo'ladi. Uni olib qurbonlik qilish uncha qiyin bo'lmaydi o'sha insonlar uchun. Ammo o'sha qiyinchilik bilan birgalikda qilingan nimalarda savob juda ulug' bo'ladi. Shu nuqtai nazardan endi parrandalarni xo'roz bo'lsin, kurka bo'lsin, g'oz bo'lsin, o'rdak bo'lsin, boshqa narsalar bo'lsin, qurbonlik qilishlik joiz emas deydi ulamolarimiz. Ya'ni uni qurbonligi qurbonlik hisoblanmaydi deb e'tirof etishadi. Shuning uchun dinimizga muvofiq, dinimizda ko'rsatilgan shariatga muvofiq faqat qo'y, echki, mol va tuyalar demak qurbonlikka tavsiya qilinadi. Yuqorida mana suhbatda aytib o'tdingizki, 5 talab, 6 talab xonadonlarda qurbonliklar bo'lib qoladi. Endi qurbonlik qilingandan so'ng go'shtini pishirib, yaqinlarni yoki bo'lmasa muhtojlarni chaqirib tanovul qildirgan ko'proq savob beradimi yoki har bitta xonadonga go'shtni xom tarzda berish ko'proq savoblimi? Qaysi biri ma'qul? Endi qurbonlik borasida bu shundayki, o'sha qurbonlik qiladigan inson o'ziga to'q oila bo'ladigan bo'lsa, hammasini muhtojlarga, kambag'allarga tarqatgan afzal. Ammo bizda urf bo'lgan holat shuki,
bir qismini tarqatib, bir qismini ziyofat qilib berib, bir qismini o'ziga olib qolish holati bor. Endi o'sha ziyofat ma'nosidagi holat aynan bugungi kunda e'tibor bilan oladigan bo'lsak, odamlarni bir joyga yig'ishlikdan qaytarilyapti. Bu haqda muhtaram yurtboshimiz ham, rahbariyat xodimlari ham, umuman davlatimiz tarafidan ko'p yig'ilish kasallikni tez tarqalishiga olib keladigan sabablardan biri deyilganligi uchun bugungi kunda ko'p yig'masdan balki o'sha kambag'allarga, yetim-yesirlarga, beva bechoralarga berilsa maqsadga muvofiq bo'ladi, savobi ham ulug' bo'ladi. Va hali bir joyda bitta xonadondan qorni to'ygan inson endi qolgan xonadonlarga ham aylanishligida unda savob yo'q. To'q qorin bilan aylanishlik bu balki gunohkor bo'lishiga sabab bo'ladi. O'shaning uchun imkoni bo'lsa hammasini tarqatib yuborsin. Agar bunaqa muhtoj bo'ladigan bo'lsa, o'zlari o'ta faqir bo'ladigan bo'lsa, umuman tarqatmasdan ham ziyofat ham qilib bermasdan hamma go'shtni o'ziga olib qolishligi ham mumkin. O'sha keyinchalik ham haftalar davomida, oylar davomida ham yeyish mumkin. Ya'ni ba'zi holatlarda eshitib qolamiz, 3 kundan ortiq go'shtni, qurbonlik go'shtni saqlab bo'lmas ekan-ku, falon hadisda o'qidim deyiladigan bo'lsa, yo'q, u bunga taalluqli emas. Ya'ni 3 kundan ziyoda saqlangan qurbonlik go'shti go'sht emas degan gap bu yolg'on gap. Dinimizda muhtoj bo'ladigan bo'lsa, bemalol saqlab qo'yib yesa ham bo'ladi. Ammo hali yuqorida aytib o'tganimdek, o'zidan orttiradigan bo'lsa, aynan qo'ni-qo'shnilarda, mahallalarda beva bechora qiynalgan oilalarni topib, o'sha egalariga yetkaziladigan bo'lsa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Undan-da ulug' savob bo'lmaydi. Mana shu narsalarga e'tibor bersak, inshaalloh maqsadga muvofiq bo'ladi. Juda ham yaxshi bo'lardi. Rahmat domla. Shu o'rinda bir savol paydo bo'ldiki, qurbonlik qilinayotgan molni hayitning birinchi kunida qurbonlik qilgan ma'qulmi yoki 3 kun hayit davomida ham qurbonlik qilsa bo'ladi? Qurbonlik qilish masalasida hadisga murojaat qilamiz. Ya'ni yuqorida aytganimdek, janob payg'ambar alayhisalom aytadilarki, qurbonlik kunida o'sha banda uchun Allohga eng mahbub bo'ladigan, eng ma'qul keladigan, bandani yaqinlashtiradigan, Allohni xursand qiladigan amal bu namozdan keyin qurbonlik qilishlik deyiladi. Shu nuqtai nazardan birinchi kuni qilingani afzal hisoblanadi. Endi birinchi kun ba'zi holatlarda ishda bo'lishi mumkin, inson yoki safarda bo'lishi mumkin, yoki boshqa sabablar bilan birinchi kun namozdan keyin darhol ulgura olmasa, endi 3 kun ichida 3-chi kun o'sha qosh qorayishidan oldin qorong'i tushgunga qadar shomgacha qarib asrdan keyingacha qurbonlik qilishlik joiz bo'ladi. Endi kechasi qurbonlik qilishlik ulamolarimiz aytadiki yaxshi emas, ma'qul emas, hatto makruh deyiladi. Nima uchun deyilganda kechasi bilib bilmasdan inson o'sha qo'ylarni kesilishi kerak bo'lgan tomirlari kesilmay qolishligi mumkin. O'shani nuqtai nazardan kunduzi yorug'likda, ravshanlikda qilgan afzal deyiladi. Endi qurbonlik qilayotganda agar inson o'zi o'sha qurbonlik qilayotgan kishi o'zi so'yishga qodir bo'lsa, yaxshi niyat bilan duolarni o'qib so'ysin deyiladi. Agar so'yolmasa, o'sha qodir kishiga qassobga bersin deyiladi. Ya'ni so'yaman deb shoshilib qolib, endi uni tez so'yishim kerak ekan, mol qiynalmasligi kerak ekan deb bexosdan shunaqa holatlar bo'lganki, inson o'ziga zarar berib qo'yishi mumkin. Qo'lini kesib qo'yishi mumkin yoki oyog'ini, sonini kesib qo'yishi mumkinki, bu holatda insonning hayoti xavf ostida qoladi. O'sha narsaga insonning nazari oshmasa, so'yish qo'lidan kelmasa, albatta bir mutaxassisni chaqirib, qassobga so'ydirilsa, u maqsadga muvofiq bo'ladi endi. Shu nuqtai nazardan endi mana bu holatda demak shu jihatlarga e'tibor berishlik kerak. Imkon topsa ertachiroq so'ygan afzal. Uzrli holat bo'ladigan bo'lsa shariatimizda keng sharoit qilib berilgan 3 kungacha bemalol so'ysa bo'ladi. Yuqorida aytib o'tganimdek, kechasi so'yishlikdan qaytarilgan. Shu narsalarga e'tibor bersak, inshaalloh yana ham maqsadga muvofiq bo'ladi, xudo xolasa. Insonda har xil vaziyat bo'ladi, har xil holatlarda bo'lishi mumkin. Hozir yuqorida ham aytib o'tdingiz. Endi qurbonlik qilinayotgan molni qarzga olib qurbonlik qilish ham mumkinmi? Albatta, bu borada ulamolarimiz agar inson qiynalsa deydi, qarzga bo'lsa ham olib qurbonlik qilsa
bu fazilat bo'ladi, yaxshi bo'ladi degan fikrlarni aytadigan bo'lsa, ba'zi ulamolarimiz aytadiki, qarzga olib qurbonni qilish yaxshi emas. Endi ko'proq ishonchlirog'i, arjahrog'i mana shu keyingi qavl. Ya'ni qarzga deydi qurbonni qilmagan afzal. Chunki qarz bor odam qarzini berishni o'rniga deydi qurbonlik qilsa, bu o'sha haligi yuqorida aytib o'tganimizdek qarz bergan kishini haqqiga zulm bo'ladi dedilar. O'sha nuqtai nazardan qarzga olib qurbonlik qilishdan ehtiyot bo'lishimiz kerak ekan. İmkon darajada qarz bo'lmagan holatda qilinsa maqsadga muvofiq bo'lar ekan. Endi bir insonning juda katta qarzi bor. Juda katta qarzi bor. Bitta qurbonlik qilinadigan hayvon bilan endi u qarzdan qutulib qolmaydi. Endi u qarzini ham bera olmayapti, qurbonlik ham qila olmayapti. Bu qanday bo'ladi desa, bunga o'sha qarzini uzishga ko'zi yetadigan bo'lsa, qurbonlikni fazilatdan bebahra qolmayin degan ma'noda qilsa bo'ladi dedilar. O'sha ma'noga e'tibor qilishligimiz kerak bo'ladi endi. Hozir yuqorida aytib o'tganimizdek, xo'r ozmi, tovuqmi sotib olib, uni so'yib, qon chiqarib, qolgan go'shtni rastalardan, bozordan sotib olib, muhtojlarga berish yoki uni shu so'yilgan xo'rozdagi tovuq bilan birgalikda pishirib, odamlarni chaqirib ziyofat qilish. Bu borada endi bu qurbonlikka bo'lmaydi. Qurbonlik bo'lishi maxsus molni, maxsus niyat bilan Allohning roziligi uchun qurbonlik qilish kerak bo'ladi. Ammo mana bu yuqorida aytib o'tilgandek, faqat qon chiqarsa bo'ldi, qon oqizilsa bo'ldi deb xo'rozni yoki tovuq yoki o'rdak yoki g'oz yoki tuyaqush bo'lsin, ularni so'yishlik bilan qurbonlik hosil bo'lmas ekan. Va o'shani so'yib go'shtni olib kelsa, u ham bo'lmas ekan. Qurbonlikni xossatan qurbonlik niyati bilan maxsus molni olib, bir kishi qo'y, echkini yoki ko'pchilik mol yoki tuyani so'yishlik bilan bo'lar ekan. Endi mana shu holatda bitta nozik jihatiga e'tibor berishimiz kerakki, bir inson qurbonlik qilamiz, qo'ni-qo'shnilar bilan birgishib tuya so'ymoqchimiz yoki mol so'ymoqchimiz deb shu arzon tushar ekan. Shuni foydasiga biz o'shani go'shtini sotamiz, foyda qilamiz deb niyatni bunaqa qiladigan bo'lsa, butun barcha insonni qurbonligi botil bo'lar ekan. Ya'ni foyda niyatida qilishlik bu juda ham xato fikr ekan. O'sha nuqtai nazardan juda ham ehtiyot bo'lish kerak ekanki, qurbonlik qiladiganlar faqat qo'y, echki, mol, u sigir bo'lsin, u ho'kiz bo'lsin, molni chegarasi shundayki, 2 yoshdan kam bo'lmasligi kerak. 2 yoshdan yuqori bo'lishi kerak. Endi qo'y, echkilar 1 yosh belgilangan yoshi, ammo semiz baquvvat bo'ladigan bo'lsa, qo'y, echki ma'nosida 6 oydan oshgan bo'lsa ham bo'ladi, yaxshi bo'lsa. Demak, molda 2 yildan kam bo'ladigan bo'lsa, 1 yil 6 oy, 1 yil 7 oy bo'lsa ham bo'lmaydi endi. O'sha jihatlarga e'tibor berishligimiz va haligi foydani ko'zlab qilishimiz kerak emas ekan. Faqat va faqat Allohning roziligi uchun. Endi Allohning roziligi uchun deganda bizga Alloh bizni qiladigan qurbonligimizni Allohga o'sha qoni yetib bormaydi, yoki go'shti yetib bormaydi, yoki boshqa narsalar yetib bormaydi, balkim o'sha xos niyat bilan, alohida ixlos bilan qilinayotgan amal taqvoyimiz yetib borar ekan. Hadislarda keltiriladiki, Alloh ularga muhtoj emas, balki sizlarning taqvolaring yetib boradi degan ma'noda. Endi ba'zi holatlarda shunaqa savollar bo'lib qoladiki, qurbonlik qilingandan keyin uni terisini nima qilsak bo'ladi yoki kalla poychasini nima qilsak bo'ladi degan ma'noda, yoki qassobga xizmat haqqiga go'sht bersak bo'ladimi pul bermasdan deyiladigan bo'lsa, birinchi holat o'sha terisini ulamolarimiz aytadiki, terisini sotib pulini ro'zg'orga ishlatib bo'lmaydi. Illo deydi, buyum uchun ishlatsa bo'ladi, buyumlar uchun. Yo'inki masjidlarga ham berib bo'lmaydi. Aynan faqirlarga o'shani pulini bersa bo'ladi deydi. Ammo bilmasdan ishlatib qo'ygan bo'lsa, o'sha terini sotib pulini ishlatib qo'ygan bo'lsa yoki qurbonlikka olgan hayvondan to qurbonlikkacha bo'lgan muddatda sutini sog'ib foydalangan bo'lsa yoki boshqa narsalardan foyda olgan bo'lsa, o'sha miqdordagi pulni sadaqa qilib yuborsin. Faqirlarga, miskinlarga sadaqa qilib yuborsinki, qurbonlikka xalal yetib qolmasin, deydi ulamolarimiz. Shu nuqtai nazardan
qurbonlik qiladigan inson bu narsalarga e'tibor berib, jiddiy e'tibor berishi kerakki, o'sha terini birovga mulk qilib berish kerak endi. Misol uchun, o'shanda mulk qanday qilib to'liq berasiz? O'zi xohlasa sotadi, xohlasa ishlatadi. Mana buni mulk qilish dedi. Masjidlarga ham berib bo'lmas ekan. Chunki masjidga mulk qilib berib bo'lmaydi. Xo'p. Masjidlarda xos kishilarga bersa bo'ladi. Qorovul bo'lishi mumkin, noyib bo'lishi mumkin. Muhtoj bo'lsa o'shalar ishlatadi. Endi qurbonlikda tushadigan haligi qurbonlik go'shtlarini nisob sohiblariga ham berib bo'lmas ekan. Ya'ni boylarga tarqatishdan ehtiyot bo'lishimiz kerak ekanki, kambag'allarga berish kerak ekan endi. Ayniqsa nazr qilingan nimalar bo'lsa, yoyinki o'tgan insonlar vasiyat qilib ketgan bo'lsa, qurbonlikka mana shu molni atadim, mabodo men dunyodan o'tib ketsam, mana shu qurbonlikni sizlar qurbonlik qilinglar deb tayinlab ketgan bo'lsa, vasiyat qilib, aynan o'shanda o'sha merosxo'rlari o'sha qurbonlikdan o'zi ham yeyolmaydi, boylarga ham bera olmaydi endi. Faqat va faqat kambag'allarga, beva bechoralar, miskinlarga berishlik maqsadga muvofiq bo'lar ekan. Shu nuqtai nazardan albatta bu jihatlarga e'tibor berilsa maqsadga muvofiq bo'lar ekan. Endi qassob masalasiga to'xtaladigan bo'lsak, o'sha qassobni go'sht berib bo'lmas ekan qurbonlik go'shtidan. Balki mehnatiga yarasha kelishgan holatda mehnatini pulini berish kerak ekan va undan tashqari o'sha kalla poychasi bo'lsin yoki go'shtini alohida bersa, bu fazilat bo'lar ekan. Qassob agar boy bo'lmasa, muhtoj bo'ladigan bo'lsa, o'shanga haqdor bo'ladigan bo'lsa, kalla poychasini ham, go'shtlaridan ham bersa, o'sha sohibi qurbonlikni, ya'ni qurbonlik qilayotgan kishini fazilatli ekanligidan bir nima deydi? Fazilatli ekanligini bildiradigan odatlardan ekan. Shu narsalarga albatta e'tibor berishligimiz kerak bo'ladi. Talab etiladigan holat. Bilamizki, ikki hayit ham bu butun musulmon olamida katta bayram hisoblanadi, ammo hamyurtlarimiz orasida bu bayramni noto'g'ri talqin qiladiganlar ham yo'q emas, ya'ni bayram deb uni ichkilikbozlikka, maishatbozlikka aylantirguvchilar ham bor. Endi bunday insonlarga qanday hukmlar mavjud? Endi bu borada albatta musulmonlar uchun, mu'min musulmonlar uchun bizni ta'limotimizda, bizni muqaddas dinimizda juda chiroyli bayram qilib belgilab berilgan, aynan mana shu ayit bayramlari. Islom kelishidan oldin ham yahudiylarning o'zlarining bayramlari bor edi. Musulmonlar o'shalarni bayramiga havas qilar edilar. Janob payg'ambar alayhissalomga vahiy kelib boshlagandan keyin, aynan mana shu ayit bayramlari joriy etilgandan keyin janob payg'ambar alayhissalom, men sizlarni ularni bayramlaridan ko'ra yaxshiroq bayramni sizlarga Alloh taolo shunday qilib berdi, bayram qilib berdi va bunda sizlar xursand bo'linglar, mamnuniyat bilan qurbonlik qilinglar, Ramazonni xursandchilik bilan kutinglar degan ma'noda janob payg'ambar alayhissalom o'zlarini hadis muboraklarda targ'ib etadilar. Endi buni o'sha shariatga muvofiq, dinimizga muvofiq tarzda xursandchilik qilinadigan bo'lsa, nur ustiga a'lo nur. Ammo buni bayram bahonasi bilan hali ishkilikbozlik yoki boshqa umrlarni zoya ketkazishlik bilan yomon amallarni qilishlik, bu juda ham shariatimizda qoralanadi. Hatto harom amallardan deyiladi. Haqiqiy mu'min musulmon kishi maishatga berilmaydi. Bunaqa ishkilikbozlikka, zinoga, fahshga va sudxo'rlik bo'lsin, birovni haqqini yeyish bo'lsin, bunaqa narsalarga haqiqiy mu'min musulmon bunaqa narsalarga berilmaydi. Agar shunaqa qilayotgan bo'lsa, haqiqiy mu'min musulmon, komil musulmon deyilmaydi unaqalar. O'zlariga dinni niqob qilib, musulmonlarni niqob qilib, boshqalarga dinni yomon ko'rsatayotgan insonlar aynan o'shalar bo'ladi. Kimsan desa, biz musulmonmiz deydi, lekin qilayotgan amallari umuman dinimizga to'g'ri kelmaydi. Shu nuqtai nazardan juda ham ehtiyot bo'lishlik kerakki, bu bayram kunlarida Allohning g'azabini keltiradigan amallarni qilishdan tiyilishimiz kerak endi. Buni o'zini hurmati bor. Buni hurmatini joyiga qo'yishimiz kerak endi. Qodir bo'lsak, o'sha kuni biz qurbonlik qilaylik, kambag'allarga, beva bechoralarga, o'sha haqdorlarga yetkazib beraylik o'sha narsani. Ammo zinhor zino qilishdan, insonni mast qiladigan narsalarni ichishdan,
Buralarını hakkını yiyişten, buralarını gıybet kılıştan, yalgan yapırıştan dinimiz cüde kattık karalaydı. O cüde kattık tenkit kıladı. O şey manada bunu bayram bahanesi bilen kılıçlık cüde hem nahtoğru narsa. Cüde hem mümkün emez. Dinimizde endi her bitti narsa nime aytilgan bo'lsa bu mümkün, bu mümkün emas. Yo'inki bu oq, bu qora, yoki bu savob, bu gunoh deyilgan bo'lsa, albatta o'sha inson uchun foydali narsalarga targ'ib etadi dinimiz. Insonga zarari tegishi mumkin bo'lgan narsalardan albatta dinimiz qaytaradi. Qanaqa holat bo'lmas. Xuddi shunday, mana shu bayram kunlarida ichkilik bozlikka berilishlik yoki boshqa gunohlarga berilishlik insonni o'zi uchun avvalo o'zini hayoti uchun xavf. Erta hisob kitobda juda ham og'ir bo'ladi, juda ham qiyin bo'ladi. O'shani o'rniga inson yaxshilik qilishlikka harakat qilsa yaxshi bo'ladi. Chunki janob payg'ambar alayhi salom aytadilar: "Khayrun nas may yanfa'un nas." Insonlarning eng yaxshisi o'zidan boshqalarga foyda keltiradigani. Endi shuni teskarisini tushunsangiz bo'ladiki, insonlarning eng yomoni boshqalarga zarar tegadigani. Endi o'sha ichkilikni ichadiganlar ertadan kechgacha haligi o'yinlarni o'ynab umrini zoya qilayotganlar birovga foydasi tegmaydi. U boshqalarga zarar tegadi. Uni umri xazon bo'lyapti. Eng asosiy qimmat bo'lgan umri ketyapti o'sha insonni. Moli dunyo topilishi mumkin, boshqa narsa topilishi mumkin, lekin insonni bugungi o'tgan umri, bugungi o'tgan kuni, bugungi o'tgan soati, bugungi o'tgan daqiqasini juda katta pulga ham topib bo'lmaydi. O'sha uchun Alloh bergan imkoniyatdan u sog'liq bo'lsin, u tinchlik bo'lsin, boshqa ne'matlar bo'lsin, uni qadriga yetsak maqsadga muvofiq bo'lardi, juda ham chiroyli, ajoyib bo'lar edi. Domla, sizga vaqtingizni ajratganingiz uchun va berilgan savollarga to'liq, mukammal javob berganingiz uchun o'z minnatdorligimizni bildiramiz va bizni tomosha qilib turgan teletomoshabinlarimiz ham bu savollar orqali sizning bergan javoblaringiz orqali o'zlarining savollariga to'liq, mukammal javob olib oldilar degan umiddamiz. Biz sizdan yana bir bora bugungi ayyom bilan chindan muborakbod etamiz va siz ham so'ng so'z o'rnida o'zingizning yaxshi istaklaringiz va shu bilan bir qatorda bayram tabriklaringiz bo'lsa, yo'llashingiz mumkin. Albatta, barcha yurtdoshlarimizni, viloyat ahllarimizni va bizni ko'rib turgan, bizga guvoh bo'lib turgan barcha yaqinlarimiz, taniydigan, tanimaydigan akalarimiz bo'lsin, onaxonlarimiz, otaxonlarimiz, opalarimiz, singillarimiz bo'lsin, barcha-barchalarni bugungi xursandchilik bilan musulmonlar olamida, islom olamida juda katta bayramlardan bo'lgan Eidul Azho, ya'ni qurbonlik bayrami bilan muborakbod etaman chin qalbimdan. Inshaalloh Alloh subhanahu va taolo kelgusi bayramlarda ham barchalarimizni xursandchilikda, ofiyatda, tinchlikda, salomatlikda ko'rishib turishligimizni Alloh o'zi nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Azizlar, barchangizni yana bir bora hayit ayyomi bilan chindan muborakbod etgan holda kelgusi dasturlarimizda ko'rishguncha sog' va salomat bo'ling deb qolamiz. Bizni kuzatishda davom eting.